Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugun sizlarga shunaqangi yumshoq mebel Amir modelimizda har xil ranglaridan bor. Sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman. Videoni oxirigacha ko'rib, layklarni bosib turasizlar. Qani bo'lmasa videoni boshladik. Mana shu уголок imizdan boshlayveramiz. Ranglariga e'tibor berasizlar, o'ta chiroyli. Uyga qo'yganingizda ham boshqacha bo'lib turadi. Materiallari ham Xitoyda premium materiallardan bo'ladi. Qo'llari, dizaynlariga ham alohida e'tibor berib qo'yasizlar. O'ta chiroyli dizaynlari bilan ishlangan, har xil ranglarida bor. Undan tashqari boshqacha ranglari ham bor. Siz xohlagan rangda tayyorlab beramiz. Razmerlariga keladigan bo'lsak, 4.30 ga 2.30 bo'ladi. Komplektida 4 tadan puflari ham bo'ladi. Shunaqangi stollari ham bo'ladi. Bu уголок imizga 10 ta 12 ta odam bemalol o'tirishligi mumkin. 10 ta 12 tagacha odam bemalol o'tiradi. Materiallari ham hammasi shunaqangi tukli material, Xitoyda premium qimmat materiallardan bo'ladi. O'tiradigan yerlari ham kenggina qilib ishlangan, ortoped prujinada bo'ladi. Ha, yumshoqqina bo'ladi. 10 ta 12 tagacha odam o'tirishligi mumkin. Mana o'tirganda ham stolga oyoqlar bemalol turadi. Stolni o'ziga mos qilib, o'ta chiroyli qilib ishlangan. Ikkitadan yostiqlarni ham qo'shib beramiz. Mana shu полный komplektimiz narxi 8 million 100 ming so'm. Полный komplekt, shu уголок i, to'rttadan pufiga, stollari, ikkitadan yostiqlarigacha 8 million 100 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка mutlaqo bepul. 12 ta viloyatda qaysi viloyatdan bo'lsangiz ham uyingizgacha chiroyli qilib yetkazib beramiz. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, xohlagan rangingizdan. Amir modelimiz 8 million 100 ming so'mdan. Rangi o'zgaraveradi, puli o'zgarmaydi. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка mutlaqo bepul. Shu videoni shu joygacha ko'rib, layk bosmagan bo'lsangiz, laykni bosib qo'ying. Endi birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, bizni kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bizda bundan tashqari boshqacha fasondagi уголок larimiz ham bor. Har xil fasonlarda уголок larimiz bor. Kanalimizga o'tib ko'rishlaring mumkin, videolarini joylab boramiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Shunaqa yumshoqqina уголок lar kerak bo'lsa, Shodlik mebelga aloqaga chiqaverasizlar.